Bugut adigan mavzumuz O'zbekistonda demokratik fuqarolik jamiyati asoslarini shakllantirish amalga oshirilgan siyosiy reformalar. Bu mavzu bo'yicha O'zbekistonda nodavlat notijorat tashkilotlari ularning siyosiy ijtimoiy faoliyati bo'yicha, ikkinchidan o'zini-o'zi boshqarish organlarining faoliyati bo'yicha va uchinchidan O'zbekistonda demokratik reformalarni yanada kengaytirish bo'yicha aytamiz. O'zbekiston prezidenti, birinchi prezidenti mustaqillikning dastlabki kunlaridan O'zbekiston Respublikasi oldida milliy davlatchilikning xalqimiz manfaatlariga, kelajak avlodlarimiz taqdiriga talab, ehtiyojlarida dunyo tuzalariga to'la javob beradigan xalqaro tan olingan kuchli demokratiya huquq davlat va fuqarolik jamiyati barpo etishdek nihoyatda dolzarb muammolarni aytib o'tgandi. Asosiy qonunda belgilangan buyurlab qo'yilganidek, O'zbekiston Respublikasida davlat ahamiyati uning birdan bir manbai bilan xalq manfaatlarini ko'zlab va konstitutsiyamiz hamda uning asosida qabul qilingan qonunlar vakolat bergan idoralar tomonidan amalga oshirilib boriladi. Xalq davlatni boshqarish bo'yicha ikki saylab qo'yilgan o'z vakillariga orqali amalga oshiriladi. Xalqning davlat bevosita boshqarish vositalarining asosiylaridan biri bu reforma, referendumdir. Referendum o'tkazish qonun yo'li bilan belgilanadi va jamiyat va davlat hayotining eng muhim masalalari xalq muhokamasiga taqdim etiladi. Ya'ni referendum o'tkaziladi, referendumda qabul qilingan qarorlar bizda oliy yuridik kuchga ega bo'lib, uni faqat referendum o'tkazish yo'li bilan bekor qilish mumkin. Umuman konstitutsiya so'zi latincha so'zdan olingan bo'lib, o'rnatish, belgilash, tasdiqlash, tuzilish, tuzuk ma'nolarini bildiradi. Dunyoda birinchi konstitutsiya 1787 yili AQShda qabul qilingan. Yevropada esa birinchi bo'lib 1791 yili Polsha o'z konstitutsiyasini qabul qilgan. Konstitutsiya umumiy tarzda oliy yuridik kuchga ega bo'lgan, alohida tartibda qabul qilingan shaxs, jamiyat, davlat o'rtasidagi muayyan munosabatlarni tartibga solishga qaratilgan davlatning asosiy qonuni deya ta'rif berish mumkin. Xorijiy davlatlar konstitutsiyasi huquqida konstitutsiyalar mazmuni quyidagilarda tasvirlanadi. Bunda mohiyatiga ko'ra, shakliga ko'ra, o'zgartirish tartiblarini murakkabligiga ko'ra va ijtimoiy mazmuniga ko'ra. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi muqaddima 6.26.128 moddadan iborat. Konstitutsiyaning birinchi bo'limi asosiy prinsiplari: davlat suvereniteti, xalq hokimchiligi, konstitutsiyaviy qonun ustuvorligi, tashqi siyosat. Huquq va erkinliklarning tasnifi: bunda shaxsiy huquq va erkinliklar kiradi, siyosiy huquq va erkinliklar kiradi, iqtisodiy huquq va erkinliklar kiradi va ijtimoiy madaniy huquqlar kiradi. O'zbekiston Respublikasida inson huquq va erkinliklarining kafolatlari davlat tomonidan kafolatlanadi, ijtimoiy siyosiy kafolatlanadi, yuridik kafolatlanadi va iqtisodiy jihatdan kafolatlanadi, boriladi. O'zbekiston Respublikasining 2007 yil 11 aprelda qabul qilingan davlat boshqaruvini yangilash va yanada demokratlashtirish hamda mamlakatni modernizatsiya qilishda siyosiy partiyalarning rolini kuchaytirish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun qabul etildi. O'zbekiston Respublikasida asosan 5 partiyadan iborat. Bunda O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi, O'zbekiston Adolat sotsial-demokratiya partiyasi, O'zbekiston Milliy tiklanish demokratiyasi partiyasi, O'zbekiston liberal demokratiya partiyasi va O'zbekiston ekologik harakatlar partiyasi. O'zbekiston Respublikasi siyosiy partiya O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining qarashlari, manfaatlari, maqsadlari mushtarakligi asosida tuzilgan. Davlat hokimiyat organlarini shakllantirishda jamoat muayyan kosmik siyosiy iradasini ro'yobga chiqarishga intiluvchi ham o'z vakillari orqali davlat jamiyat ishlarini idora etishda qatnashuvini ko'ngillab birlashmasidir. O'zbekiston Respublikasining siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonuni birinchi modda shu bilan birga birinchi davlat siyosiy partiyalar jamoat harakatining rivojlanishiga yordam bermoqda. Chunki siyosiy partiyasiz respublikada vakillik demokratiyasini tasavvur qilib bo'lmaydi. Demokratiyaning sifati partiyalar soni ko'p bo'lishi bilan belgilanmasligini hamma yerda tushunar ko'p. Partiyalarning paydo bo'lishi ularning soni, dasturi, yo'llarining o'ziga xosligi va hokazolar esa ijtimoiy manfaatlar yig'indisi va jamlanish orqali tabiiy yo'l bilan belgilanmog'i kerak. Siyosiy partiyalar mavjud bo'lishining asosiy birdan bir prinsipi davlatning konstitutsiyaviy me'yorlarini hurmat qilish, ularga rioya etishdan iborat bo'lmog'i lozim. Siyosiy partiyalar ijtimoiy harakatlari qalb bilan hokimiyat o'rtasida asosiy bog'lovchi
bo'lgan demokratik institutga tezroq aylanishi g'oyat muhimdir. Jamiyatda barqarorlikni saqlash zarurligi haqida gapirar ekanmiz, siyosiy institut sifatidagi muxolifat masalasini tilga olmaslik mumkin emas. Bunday institutning mavjud bo'lishi demokratik jamiyat uchun shart bo'lgan va normal holdir. O'zbekiston Respublikasida vazirlar mahkamasining tarkibi nimalardan iborat? Bunda O'zbekiston vaziri, bosh vazir, bosh vazir o'rinbosarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi hukumat boshlig'i, vazirlar, davlat qo'mitalari raisi. O'zbekiston Respublikasining bosh vazirligida ma'muriy siyosiy sohadagi faoliyati, iqtisodiy sohadagi faoliyati, ijtimoiy madaniy sohadagi faoliyatlari amalga oshirib boriladi. Vazirlar mahkamasining asosiy yo'nalishlari nimalardan iborat? Bunda birinchi iqtisodiy sohada amalga oshiriladi, ijtimoiy madaniy sohada amalga oshiriladi, ma'muriy siyosiy sohada amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasidagi mahalliy davlat hokimiyatlari asoslari nimalardan iborat? Bunda mahalliy hokimiyat organlari ixtiyorida quyidagilar kiradi: qonunchilik huquqiy targ'ibot va fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, hududlarni iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy rivojlantirish, mahalliy byudjetni shakllantirish va uni ijro etish, mahalliy soliqlar yig'imlarini belgilash, byudjetdan tashqari jamg'armalarni hosil qilish, mahalliy kommunal xo'jalikka rahbarlik qilish, atrof muhitni muhofaza qilish, fuqarolik holatini aktlarni qayd etilishi ta'minlash, normativ hujjatlarni qabul qilish hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga va O'zbekiston Respublikasi qonunlariga zid kelmaydigan boshqa vakolatlarni amalga oshirish. Mamlakatimizda 2007 yilning 27 yanvarida o'tkazilgan umumxalq referendumi va uning asosida qabul qilingan referendum yakunlari hamda davlat hokimiyati tashkil etishning asosiy prinsiplari to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunlari ikki palatali parlament tizimiga o'tish uchun zarur hududiy asosni yaratdi. Shu qonunlar asosida O'zbekiston konstitutsiyasiga tegishli o'zgartirishlar kiritildi. Saylovlar to'g'risida qonunlarimiz esa yanada takomillashtirilib borildi. O'zbekiston Respublikasida konstitutsiyaning asosiy prinsiplari: bu davlat suvereniteti, xalq hokimiyatchiligi, fuqaro inson erkinliklari va huquqlarining daxlsiz va ustuvorligi, demokratizm, davlat shaxsining o'zaro mas'ulligi, qonunchilik konstitutsiyaviy ustunligi, hokimiyatning qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi, bu sud hokimiyatining bo'linishi. Shu bilan birlikda muxolifat siyosatida institut sifatida demokratik muxolifatning mavjud bo'lish shartlarida ko'rsatib o'tilishi shart. Bunda birinchi konstitutsiya va qonun normalari hurmat qilish, tashkiliy jihatdan rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. Tegishli yuridik maqomga ega bo'lishi, davlat qurilishining muqobil loyihalarga ega bo'lishi lozim. Bu harakatlari bilan mamlakatdagi davlat ijtimoiy tizimining qat'iy barqaror holati uchun mas'ul bo'lishi lozim. E'tiboringiz uchun rahmat.